BBC'nin Özbek Mirası dasturiga xush kelibsiz. Navbatdagi barnomamiz mehmoni yosh o'zbek qo'shiqchisi Abdulmajid Anxuyi. Avvalambor barcha tomoshabinlarimizni qiziqtirgan savoldan boshlasam, Anxuyi janoblari hayotingiz haqida aytib bersangiz, hozir qayerda yashaysiz? Hammadan oldin salom taqdim etaman sizga va sizni qadrli hamkorlaringizga va mani chin qalbimdan joy olgan aziz muxlislarimga, otajon, onajon, aka uka opa singillarga, hammalarga qizg'in salomlarimni chin yurakimdan taqdim etaman va sizdan ko'p rahmatki mani bu dasturingizga chaqirganingiz uchun. Man hozir filan Amerikada Florida shahrida yashayman. Florida va Jacksonville shahrida yashayman. Hayot hozir bu yerda g'urbatda o'tadi. G'urbat oson emas. Bevatan, vatandan uzoq yashaymiz. Yaxshi emas. Endi Afg'onistonni tark etishingizdan asosiy maqsad nima edi? Afg'onistonni tark etish maqsad buki, Afg'onistonda hammaga ma'lum va o'zingizga va hammaga ma'lumki, musiqa Afg'onistondan mahrum bo'lgan va musiqiy ishini olib borayotgan kishilar yetolmaydi, davom berolmaydi. Bu yagona sababi bo'lgan va men Afg'onistonda yashayotgan vaqtimda Afg'onistondagi orzularim bu ediki, men bir kun bo'lsa o'zbek musiqasiga bir hissa qo'shsam. Ya'ni bu hadafimga yetib olmadim. Orzularim hammasi notakmil qoldi. Afg'onistonda Kobul bilim yurtida darsimni va o'qishimni bitirganimdan keyin umidlarim ko'p edi. Bir kun bo'lsaydiki Afg'oniston merosiga, o'zbek merosiga ko'p bo'lmasam kamroq biron meros qo'shsam, hissa qo'shsam edim. Ammo orzularim notakmil qoldi. Endi o'sha notakmil qolgan orzularingizdan, rejalaringizdan bittasini bizga aytib bersangiz. Men o'z millatimni, farhangimni va asl o'sha musiqiy bumi ki bor Afg'onistonda o'zbek xalqini ichida rivoji bor, shuni rushd bermoqchin edim. Bir hadafim bu ediki, mana shu o'zbek musiqasini akademik qilish uchun, ya'ni buni qolibi o'sha asosiga olib kelish uchun yo'l olib bor edim, ammo bular bo'lmadi. Endi mana siz bu arsada ish olib borgan ekansiz, mana endi hozir Amerikada yashaysiz, barcha imkoniyatlar bor. Endi o'shanda bo'lib ham buni davom ettirsangiz bo'lmasmi? To'g'ri, hayot uchun non topish uchun ishlayman va keyin bir qismat zindagim buki, men uchun musiqa uchun tamom umrimni sarf etganman va bundan ajralib bilmayman. Buni bir tomonga qo'yaman, non topish uchun ham ketolmayman, chunki buni bu menga lozim ilmazlum degan bir so'z bor. Bu menga lozim, men shuning uchun qaytganman, bu yerga kelganman. Afg'oniston zindagimni qo'yib bu yerga kelganman, men bir xotir buki shuni pesh olib kelsam deyo. Va bunda ham emaski tamom zindagimda yo hayotimda mana hamma non topish uchun ishlasam va buning uchun ham hayotimni bir qismatini bunga qo'yganman. Va men hozirda BBC dasturi uchun tayyorlagan qo'shiqim bor, deganda jahon ayvonida bir oqilu farzona o'zbekman, qadimdan dahraro xalqishda bir afsona o'zbekman degan bir qo'shiq bor. Buni tayyorlaganman, umidvorman buni ijro qilsam barcha aziz muxlislarni qalbidan joy oldi. Tilaklarimki bor, buni uchun uzr tilayman. Marhamat, Anxuyi janoblari, boshlang, mazza qilib tomosha qilaylik. Shawnee, begin.
Katta rahmat, yaşang anxuy janoblari, juda ham mazali qo'shiq ijro etdingiz. Buni endi siz Amerikada bo'lib ham o'z shu kasbingizni tark etmagansiz, faoliyat qilib kelyapsiz. Afg'onistondagi san'atkorlar bilan ham, ashulachilar bilan ham aloqadamisiz? Ular nima deydi? Bu borada aytib bersangiz. Albatta, ular bilan hamisha aloqadaman, chun ular hozirgi sharoitda xili sakt qiyin hayot kechiradilar. Bir tarafdan hayot muammosi, o'sha oldingi aytganimdek ish va ichish, bu hozir Afg'onistonda bir fojia bor va umidvorman bu eng oz vaqtda inshaalloh yaxshi bo'lib ketsa. Va bir mavzu muhimi buki, Afg'onistondagi san'atkorlar hozir mahrum, ya'ni san'at uchun eshik darvoza qapilgan. Uning uchun ular hech bir asar yaratib bilmaydi va musiqani davom berib bilmaydi va san'atini, hunarini chun kenga qolib ketyapti. Ya'ni musiqa san'ati bunday bir san'atki, bir insonki yo bir kishiki 20 yil tadrif va 20 yil dars ham o'qigan bo'lsa, 6 oy yo birilcha qolsa, ya'ni o'sha past dubora yangidan bo'yat shuro qilsa, chun bahotir buki, avvalan buki o'sha qo'llari chalg'uvchilar bo'lsa, o'sha avvalki tekon ishlarini yetolmaydi, chun mashq tamrin bunga hamisha niyozi bor, mashq tamrin kerak. Va dum buki bu gulu hanjara deganda bu ham mashq tamringa niyozi bor, hamisha bo'yat tamrinda bo'lsa. Va hozir Afg'onistonda hunarmandlar ekan, do'stlar ekan, yo buzurg'onlar ekan, hunar shaydolari bor, yashaydilar ular. Hozir hech narsa qo'llaridan kelmaydi. Majbur ular faqat hayotini davom berib boryapti. Umidvorman bu eng oz vaqtda inshaalloh bo'lib qolsa. Ular mahrum holatda yashaydilar. Va men ham gaplashsam o'sha do'stlarim bilan, hamma tashvishlari bu ki, ya'ni ular Afg'oniston, o'zbek, xususan o'zbeklar
o'sha merosi, ya'ni bu musiqasi haqida ular ko'p tashvishda yashaydilar. Endi Anhui janoblar, buni ham siz va ham u yerda Afg'onistondagi san'atkorlar tashvishda ekan. Endi bunday bir vaziyatda Afg'oniston o'zbek musiqasi kelajagini qanday ko'rasiz? Man buni hammamiz bilamiz, bir millatni yo bir qavmni uyati o'sha farhanglari, o'sha merosi kiyimlari, merosi an'anat, o'sha g'izo taomlari yo musiqalari, shular bir millatni bayon etadi. Ammo bir qismati shu musiqani olsak, ko'ramizki qorong'ida yashaymiz. Ya'ni qorong'i bo'lib kelyapti, o'chib kelyapti, ya'ni nima desam, o'sha yozilganlari ham ohista ohista o'rtadan ketib boryapti. Nima deganda, musiqa aytdim-ku, o'sha shinavandalar yo eshitayku ularni qulog'idan ohista ohista ketib boryapti va bir xil insonlar hozir ham yashaydi va bunga davom beradi, ya'ni qo'ymaydiki keyinga qolsa. Va ularga ham katta rahmat deyman va ularki hozir qiyin sharoitda yashaydi va o'zbek musiqasi keyinga qo'li ketyapti, tashvishdaligimizni bilamiz, hamma biladi va qo'lingizdan hech zot kelmaydi va ularni ham qo'ldan hech narsa kelmaydi, nima qilsinlar, chorasi nima? Endi shunday bir vaziyatda o'zbek musiqasi yo'qolib ketish xavfi bor deysizmi endi Afg'onistonda? Haqiqatda ham. Bizlar 20 yil o'sha davomida, oldingi hukumatni davomida qanoatbaxsh, ya'ni kerakli arsaga yetib bilganimiz yo'q. O'sha oldindan ham bizlar mahrum bo'lib kelgan bir kishilardan. Bizlarga o'zbek musiqasi va o'zbek san'atiga meros qoldirish uchun kerakli nimalar bo'lgani yo'q. Yetarli ishlar bo'lgani yo'q. Nima deganda, Afg'onistonda o'sha 20 yil davomida bizlar boshqa millatlarga qaraganda bizlarning musiqamiz ko'p kengga qolib ketgan. Chunki bizlar xolaymiz yo hunarmandlar xolaydi, unga yetarli emas edi. Hunarmandlar support bo'la olmadilar. Va support bo'layotgan hunarmandlar, haqqi bor hunarmandlar ki o'zbek merosi uchun hamisha zahmat etgan kishilar yetarli ularga qaralmagan. O'sha hukumat tomonidan yo siyosatchi yo o'sha buzurg'onlar o'z tomonidan, ammo biroz yaxshi ishlar bo'lgan, ammo kam, ko'p emas, kam bo'lgan, yetarli bo'lgan yo'q, qanoatbaxsh bo'lgan yo'q. Endi mana siz aytdingizki, oldinroq xorijda yashayotgan qo'shiqchilar yoki san'atkorlar ko'proq harakat qilsin. Buni endi ular bilan siz aloqadamisizlar? Qanday bir asosiy ishlarni qilish uchun bu arsada? Bali, aloqada biz, chun ittifoq bitar, noittifoq etar degan bir so'z bor. Har harsada ittifoqli o'sha bir guruhiy shaklda bo'lsa yaxshi ish bo'ladi va bizlarni qo'limizdan kelayotgan hozirgi sharoitda qo'limizdan kelayotgan buki bizlar o'sha musiqamizda yaxshi shaklda tuzatib bilamiz, ya'ni sab deti bilamiz, video klip deti bilamiz va xalqqa uni tarqatib bilamiz va undan ko'proq ishlariki bizlar siz aytganingizdek ish etib bilsak hozirgacha yetolmagan bizlar, ammo oyandada umidvor bizlarki hayot bo'lsa, zindagi davom bo'lsa inshaalloh bizlar yaxshi ishlarni va xalqimizga va millatimizga tarqatsak. Endi Anhui janoblar, mana ko'pchilik shu tomoshabinlar sizni taniydi, keyin kam vaqtda yaxshi shuhrat qozonib ketdingiz. Bir ozgina qanday qilib musiqaga ruh keltirganingiz haqida aytib bersangiz. Mana shu yerda endi birinchidan necha yoshda edingiz? Man bu ko'p uzoq qissasi bor. Bu
Man bir marizli manga nima bo'ldi, ko'p kichkina edim. Taqriban 13 yoshlarimda fikr qilaman. Bir marizli appendiks deymi, nima dedilar, bilmayman nima lug'atlari. Shundoq bo'ldim Anhuydan. Doktorlar shundoq dediki, bu faqat shubirg'on borsin va shubirg'onda amaliyot bo'lsin dedilar. Otam onam uchun qo'rqadilar o'sha vaqtlarda, amaliyotli ko'p nima edi, nima desam qo'rq edilar, tashvishli bir gap edi. Mani shubirg'onga olib keldilar, shubirg'onda o'sha turk afg'on turk shifoxonasida o'sharda man bistar bo'ldim va amaliyot bo'ldim va bir ikki kun davomida o'zimga keldim va tasodifan, ya'ni o'sha mani o'tog'imda, mani yashaygan o'tog'imda bir kishi degan bistar edi. O'sha davronda telefonlar bor edi, ko'p sesi baland edi, ularni sesidan hatto eshitib biladiz, uzoqroqda ham uni zang kelsa biladiz, ya'ni o'sha vaqtlarda shu mo'y dedi. Mani o'tog'imda yashaygan o'sha ham o'tog'imni telefoniga bir zang keldi, zangda ribobni nimasi bor edi, melodisi bor edi. Ribobni melodisi bor edi, man bilmaydimki, ya'ni bu soz nimarsa, soz nima chalg'uchi, ya'ni o'sha chalinayotgan ribobmi, tamburami yo boshqa olot musiqami, mana unchalikcha bilmayman. Ammo bundan so'radim man, chunki kichkina bo'lsam ham ko'p sho'x edim va jur'atli edim, so'raydim. So'radimki, aytdimki, shu sozni sesi nima va shuni manga aytib bersang, bayon qilsang. Ya'ni manda telefonim yo'q ediki, man uni o'zimga install qilsam, o'tkazib olsam. Dega, u aytdi, bu dedi, ribobni sesi bu dedi, ribobni sozi dedi. Faqat ribob mani ofizamga qoldi, shu ribob bas. So'ra man chun nozdonaye padar nozdonaye modar deganday, man o'sha otamni, onamni katta o'g'illari bo'lganman va katta avlodlari bo'lganman. Buning uchun girtayman. Aytsam ular qabul etmaydilar. Man aytdim manga, aytdim otam menga bitta ribob olib bering. So'ra otam aytdilarki, ribob otam ham tonidilar, otlarini eshitganlar. Chal olmaysan o'g'lim dedilar, qo'y un marsaga kerak dedilar. Xo'p, biroq onamga tavallo qildim, otamga xolos, man bir ribob oldim, menga bir ribob olib berdilar. Bu ribobni man oldim janob Yalg'uz so'yib, faqat bir cho'p bilan shunday qilib shunday qilib chalaman, lekin nima bo'lmaydi, o'sha ribobni sesiga o'xshamaydi. Aytdimki, menga ribob olib bering. Aytdilarki, shu ribob. Xo'p, biroq qissani ko'toq qilsam, ribobni chalib yurdim ko'p, taqriban o'z yonimda 2 yil 3 yil davomida, lekin buni qo'ymadim. Men ko'p aloqaman bo'ldim sesiga. Biroq meni maktabda do'stlarim xabar bo'ldi, do'stlardan keyin ustodlar xabar bo'ldiki, Majid ribob chaladi. Maktabda o'sha vaqtlarda bizlarni davronimizda taronalar bo'laydi. Aytdilarki, bir o'z da'vat etdilarki, maktabga kelgining, ribobingni olib kelgining, tarona chalgining, bachalar tarona o'qiydi, san ribob chalgin, chalib bilasanmi desalar, "Heng, chalib bilaman" dedim. Keldim maktabga, ribobimni torlari uzilgan, otam menga o'sha torim uchidan ipol kelganlar, uni toqqanman, o'sha tori ham o'shandan, bu torlari uzilib ketgan, chunki man ya'ni o'sha maslaki chalmayman, bilmaydim. So'ra keldim, ustodlar bir tarona bor edi, Afg'onistonim o joni jahonim o deb, o'sha vaqtda kitoblarni orqasida bor edi. Shuni omadagi olaydilar. Ammo menga chalgin dedilar, man chala olmadim. Dega, so'ra bir ribob chalayotgan Anxoyli, hozir mani ustodim bo'ladilar, do'st Mamatxon Soqizoda dedilar. Umidvorman sog' salomat bo'lsalar, qizg'in salomlarimni u kishiga taqdim etaman. Va u kishidan ko'p katta rahmatki, mana shu arsiya eshitgan va shu yerga eshitganimga avvalin bor sabab bo'lgan shu kishi, u kishidan minnatdorman. Dega, bu kishi keldilar, ustodlar o'sha taronalar hammasi omada va bachalar omada, bu ustod chaladilar ribob, voqeatda ribobni sesiga o'xshaydi, u o'zlarini ribobini olib keldilar. Yuz dili, bir dili, ming dili deganday, man oshiq shaydo dubora, oshiqtar va shaydotar shu ribobga bo'ldim. Ribobga bo'ldim. Dega,
استادان خواهش ایتم و استادلای دیگه هم که بارده استادان خواهش ایتلا که شما مسجد که ربا برگردیم. سورا بالاخره من اینجا استاد همکارلی کلدلا تقریبا کیل یا اوچول ما اوکشن یانده شاگردلی کلدم و اوندن کین من اینجا شو بر دریچه یا بر دروازه آچلده که من موسیقی عرصه قدم کویسم و موسیقینه بر بخش زندگیم انتخاب ایستم و شونگا دوام برسن. یعنی شو ربا برقستان شونچا شهرت قازانش و شونچا مشهور بولشنی امید قلر ایدنگز ما؟ فکر قلر ایدنگز ما؟ یاق، حقیقت تا یاق. من مکتبدن چگای کن، اوشا 12 سم تو اپیکان وقتم دا، من آرزوم بویده که بزلرده اوشا محلده کپراب مشهور و بر تیوی بارده آینه تیوی منه همه دوستان برلندلا بر قلعه ورزو قلیدم که آینه تیوی بارسم و کپی ماز بر دقیقه رباب چلسم دیو و اونن کین اوشو مکتب ده خلاص ایتیانمدن کین اوشرده هم ورزوم بویدی که دیپارتمنت موسیقی کابل بلم یورتیگه امتحان برسم و ورده درس بخسم. من زندگیم ده بلانه من وزیمه انتخاب ایتیانه ده موشه مکتب دوام مده. ولیکن من چلی چه بولده و بروزی اشتمن دیو ایچ وقت من امیدم ده یاغده. اما علاقم بارده که ایلیاره کسم. و بر موضوعی دیگه بو که ستاره افغانگه کلدم و ستاره افغانگه سبب بولگنم بو که اوشه نما دیده. استادلم را مشوره قیانم ده کابل بلم یورتیه امتحان برمان دیگنم ده استادلا اوشا وقت ده اوشا مکتب ده خلاص بولیکان وقت لرده تلویزون طلو ایلانات پخشیدیده که نما دیده ده ستاره افغانگه ایلانات پخشیدیده سارا استادلادن برتاس ایتلا که شنگم بر باگم کنه بر باگم دیدلا و اوزم هم ایتم که شاید بولمازم چون ورده وره کلیکان دوزلا و وره کلیکان کشلا خوب بلشکی رای و من ایتم من شاید ایتال مازم بجر بلمازم اما علاقه من بلو قالدم بر کچه ده علاقه من بلو قالدم بر کچه ده تصمیم آلدم که من باید ستاره افغانگه بلگون کلسم سبتیسم و قطنشسم برنامه سیه بارسم امتحان برسم علاقه برنامه بارسم. لیکن خوشبختانه عزیزلرده تشویق کمکلره و آتانانه دعاسه بلاخره منی اشتده. اینده انخوی سیب شو برنچی مرته شو من اینده خوشیق ایتکن بلسنگز و شانه کتا بزگه زمزمه قلب بیراله سمه برنچی خوشیق نزده. من آلدن آلدن که برنامه لاری دستوریزده هم و کوب دستورلده هم که شنده برنامه لده بار منو سویرایده لن من اولین بار اوشه اوزبیک فرزنده من دیگم خوشقنه شیرنه محمد رفیق قادری یازگرلر و کمپوز من سورالی چه فکر کلدم اوزبکستانلی کمپوز بود و منو اولوغار شخصیتمز استاد خیر محمد چاوش بو جناب لرگم بولار هم منو اجرایت یالر و من اولین بار موسیقی اوشا آهنگه قوشقه علاقه من بولیم من اوشا قوشقه ده اگر اجازه ایز بولسه اوخو برمان سرسنگیز اصلون نسر مندن زمان فرزند من ملتی وزبیک بویک ساغل اکرام فرزند من میگا شایر لیک مقام میدور نواییدن نشان همشجاعت دا قلوب شیبان خام فرزند من میگا شایر لیک مقام میدور نواییدن شان همش
Анхуй жанабларымын Ауғанстаннан өзіңіз білән неме алып бордыңыз? Бұ барада айтып берсеңіз. Ялғыз сөйіп шу ең неме дардымны қозғадыз. Маны Америкаға келгенімді бір қотырам бор. Ман заманы ке Америкаға келдім, шу кәмпия келдім. Маны 15 илли я көпро кәмроқ бір рафиқым уша кірбобе ке ман авалин борымда шырбоб чалышны өргәндім. Ва онда хейли дастурлая Афғонистаннан ташқарғы мамлекетлая я Афғонистандағы бүтін уша истижлардан онда иҗро кылган яхшы рыбобым ва яхшы достым ва көп дилимя ширин хейли садосы очып рыбобымны қолымдан алдылар ва озыр кайру бермадылар. Ва китапчаларым уша язган қошиқларым уларни ҳаммасини олдилар ва бермадилар. Бу киемлар ке баҳар сурат башқа нерсалар. Енді Анхуй жаноблари, мына сиз хориҷда яшайсиз, кейин мына ўзбек мусиқаси мына мундай бир аволга тушган. Ёшларга тавсиянгиз нима? Мына шу ўзбек мусиқасини ривожлантириш учун. Ёшларга айтликон сўзим буки, хусанам ўзбек халқига ўша асил мероси ки бор ё асил мусиқаси ки бор, муни давом бериш учун хоҳиш қиламан. Яъни давом берсинлар, бизларни ўша ҳуйятимизда, меросимизда келажакка маълум қилайкон мана шу анъаналарибиз, расм ривожларимиз. Яъни улар давом берсинлар ва умидвор давом берсинлар. Энди шу ерда яна бир янги кампусингиз билан барномамизни якунлаймиз. Марҳамат, янги бир қўшиғингизни яна ўқиб берсангиз. Раҳмат, бу қўшиғим бизларда Махтумқули Фироғи деган улуғвор у киши ва у кишини бир шеъри бор. Аслан туркманчада, ман туркманчага киртай баладиятим кўпроқ камроқлиги учун буни бироз ўзбекчада, ўзбекча рақамроқ қилганман. Ammo ma'noda tag'irot kelgani yo'q. Aytadilar-ku, zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitni qo'lda bori bo'lmasa, qo'shiqni xizmatlaringizga o'qib beraman. Zamona shundaydir, ko'zga ilmaslar, har yigitni qo'lda bori bo'lmasa, tillodak so'zingni bir pul olmaslar. Давотимизни қабул этиб барномада иштирок этганингиз учун катта раҳмат. BBC Ўзбек мероси дастури шу ерда ўз ниҳоясига етади. Яна ушрашгунча, соғ ва саломат бўлинг.